Opa, bu yoqqa qarab bering. Ha, qizim, shab turibsan. Qarang, o'zimga xush chiqqan topdim. A bu chiqonni nerdan topding? Aytaymi, nerdan topganimni? Simba Kids'dan topdim. Simba Kids'dan topdingmi? Opa, Simba Kids'da скидка bo'lib tursa ekan, adreslarni aytib bering. Yetdik esa, qizim, bu adreslarni tushuntirib ber. Hozir bitta chiqqan yetdik. Assalomu alaykum, Zarauz kanalining hurmatli obunachilari. Avvalambor sizlarga katta rahmat aytaman, meni qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun. Bugungi video обзор imiz kichkintoylarimizni dim yaxshi ko'radigan magazini Simba Kids'da. Birinchi sizlarga adresimizni tushuntirib beraman. Raycenter bozorining arkasi, Shubu Palov bu ham tarafda yana. Shubu Palovdan o'tib kelaverasizda, yo'lning yonida Simba Kids. Bu ham tarafda o'zi bu ko'cha, o'zi запчасть ko'cha bu. Yangi adresi bu. Simba Kids'imizni endi sizlarga ichindagi bomba bomba скидка lar bilan tanishtirib beraman. Videoni oxirigacha ko'ringlar, like bosinglar, kommentariy yozinglar. Yana meni поддержка etib turinglar. Assalomu alaykum, aka. Alaykum assalom. Mana Simba Kids'dagi bir xushroq kiyimlarni ko'rsatib bering. Eng trenddagi ko'ylaklarni ko'rsatib bering. Ha, bo'ldi uka, yursan, o'zim do'konda eng xushroq ko'ylaklarni ko'rsataman. O'zi eng trenddagi ko'ylaklar bizning do'konimizda. Ina, sana eng birinchi ko'rsatagan ko'ylakim shu ko'ylakimiz bo'ladi. Buni xohlasang, mini цвет i bor. Lazzatli plyajlarga kiyib ketasan qayta. Ina. Aynaga qarab ko'rdim, xushroq bo'lib turdi. Qaysi ko'ylakimizni kiyib ko'rasan? Buni. Bo'ldi, yursan, kiyib ko'rsataman. Bolalaringizni plyajlarga ketsangizlar, Tarafini kiysangiz olaman. Bo'ladi ekan buni. Buni har xil цвет idan bor. Ina. Eng xo'sh цвет laridan akkabdilar. Aka, bana qarab bering. Hangi ukajonim, navbat? Bizning do'konimizda 11 ming so'mlik yaxtaklarimiz bor. Hal shular 11 mingga tushib qoldimi? Havang. Neden zo'r скидка qo'yibsizlar bularni? Hazratib kelasizlar. Мужской lar vajlardan yana navbat скидка Мужской lar- tushdi. Bunlar bu 18 ming so'mdan. Oho, neden arzona tushib qolibdi bular? Bular 19 ming so'mdan yana. Har xil расцветка laridan bor. Ha. 15 mingdan buni двойка larimiz ham bor. A bunning bahoda hech yerda yo'q-ku. Sizlar arzonlashtirib tashlabsiz. Simba Kids'da bor. Faqat Simba Kids'da bor, to'g'rimi? Yana nechik мужской kiyimni обзор qilib berasiz? Har xil nalar variantlarimiz bor do'konimizda. Bular 65 ming so'mdan ekan, tovari вообще zo'r ekan. Simba Kids'da shunday zo'r скидка larni tushirib tashlabdi. 25 ming so'mdan unda futbol formalarimiz bor. 500 ming so'mdan o'tgan hali. Xarid etganlar, a? Подарка qo'shib ko'rdingizlarmi? 500 ming so'mdan ko'p xarid etgan klientlarimizga shunday futbolniy futbolka, шортик bilan yana yonida navsinadi. Getri. Getrisini ham qo'shib beradi ekan. Yana nechik futbolniy nalar bor, raqamlar bolalar Ben ko'rsataman, har xil futbollarni yaxshi raqamlar. ko'rib ko'radilar. И formalarini ham yana har xil. Hisobniki yine. Qani, bu futbolchilarni bir ko'rsatib bering, qani. Ronaldo yine. A, bu Ronaldomi? Yamal için bari sanki yine. Har xil futbolchilarni 26 ming yaxshi so'mdan buniylar ham bor. Bularni bahosi necha so'm? 26 ming. Ha, 26 ming so'm. Yana Ronaldoni muxlislari kelaverasizlar, bu do'konda bor ekan yana futbolni hamma narsasi. Mana qarang. Hamma komanda Ronaldo hamma komanda o'ynagan futbol formalari ham keldi. Aslida o'g'il boladan böyle futbolni yaxshi ko'radi. Shuning uchun birinchi Narxi futbollar 38 ming so'mdan. Futbolchi kiyimlarni olib keldi. Narxi 38 ming so'mdan ekan bularni. Bu Futbolni sevuvchilar uchun futbolni ko'ynaklarini ko'rsatdik. Endi esa 79 ming so'mdan salaklarimiz bor. Har xil расцветка sidan bor. Bular 79 ming so'm. Aman. Вообще zo'r-ku. O'g'il bolalar ham Har xil расцветка si bor bularni. hammasini скидка Shunning цвет i har xildan bor. Синий si, qorasi, hammasidan bor. Bular originalimi? Havang. Sifatli ekan, ko'rish bekislanib turibdi. O'sha oyoq kiyim. O'tda emas, suvda cho'kmas. Nadis boshini aytib. O'tda emas, suvda cho'kmas. Молодец. Hazrat Обзор ni ish ukamiz, do'konni o'zi ish ukamiz aylantirib o'tiribdi. Bunning bahoda hech yerda ko'rmadim. To'g'risi, bozorni o'ldirib tashladilar. Xullas, 0 oylikdan 16 yosh odam bolalarimizga formalarimiz bor ekan. Bunda esa O'zbekistonniki, Kitayniki, Pekinniki qaysi davlatni kiyimlari kerak bo'lsa, shu yerda bor. Ina sifatlarini gap bo'lishi mumkin emas. Мужской kiyimlarimiz ham dim ko'p ekan assortimenti. Bunda спортивка larimiz ham bor. Ina мужик larimiz uchun hammasi sifatli спортивка lardan ekan. Kelib, ko'rib, o'zlaringiz yoqqan narsalarni xarid etib ketishlaringiz mumkin. Bu Simba Kids'ni ikkinchi magazini ekan. Shuning uchun hamma narsani toza akkalib, yangidan tovar akkalib, скидка ni ham zo'r etib qo'yibdi. Bunga qaranglar, 44 ming so'mdan. Ina shu futbolka, shortiklarimiz 44 ming so'm. Tovari dim zo'r ekan. Buni har xil размер i и nalar ham bor ekan. Цвет lar ham bor ekan. Hozir issiqqina vaqti buzdekkina etib kiyib yuradigan setkali futbolkalarimizdan ham bor. Buni bahosi necha so'm ekan? 49 ming so'm ekan. Buni ham har xil цвет idan bor ina. Kelaverasizlar. Keyin futbolka o'g'il bolalar yaxshi ko'radi. Bu futbolkalarda ina rasm tushirilgan futbolkalarimiz ham bor ekan. Buni bahosi shortiki bilan bor. 38 ming so'm ekan. Qaranglar, 38 ming so'm ham shunday yaxshi narsalarni olib ketasizlar. Ishladim yoqib qoldim. Bu kaltakchalarni kiyimlari dim zo'r o'g'il bolalarga xuddi qo'shra kiyimlar bor ekan. Jinsini yaxshi ko'radigan klientlarimiz uchun jinsilarimizdan ham bor. Xullas, мужской ni hamma assortimenti Simba Kids'da bor. Prinsessam nera yo'qolib ketdi mani. Bu ikkinchi lukimiz. Akasi, bu necha so'mdan, bu narxini aytib bering. Bu тройка larimiz 173 ming so'mdan Pekin vaji bo'ladi. 6 xil расцветка si bor. Размер lari topiladi. Hamma размер laridan bor. Bemalol kelaverasizlar. Yozni kuni hazzatib kiyib yuradigan ne тройка miz ekan bu. Shlyapani narxi necha so'm? Shlyapa 39 ming so'mdan. 39 ming so'mdan. Rahmat. Keyingi обзор imizga o'tamiz. Yangi tovarimiz bu тройка 203 ming so'm. Pekin mahsuloti bo'lib, bulardan ham har xil размер lari bor. Hozir buni qizimizni ustida ko'rishlaringiz mumkin. Bo'ldi. Hali 2 kun bo'lishiga qaramay, hamma mijozlarimizga yoqqanligi sababli размер larimizdan kam qoldi. Lekin hozir bu tovarimizni ikkinchi partiyasi kelyapti. Xudo xohlasa. Biz uchun har xil assortimentdagi kiyimlarimiz bor. И bunga qaranglar, bu dim qo'shra ekan. Shuni bahosi necha so'm? Bu kofta yubkamiz Pekin mahsuloti 189 ming so'mdan, ikki xil расцветка si bor. Mini цвет i bilan бежевый цвет i bor. Buni narxi necha dedingiz? 189 ming so'm. Bu nerni tovari bu? Pekin mahsuloti, sifatlarini gap bo'lishi mumkin emas. Jinsilarni yaxshi ko'ruvchi opa singillarimiz, qizlarimiz olib bersangizlar, yana jinsilarni ham har xilisi xo'shroyindan gapdi. Moda xili bular. Ina bahosi esa 185 ming so'mdan ekan. Тройка ekan bu, ichida futbolkasi ham bor. Simba Kids'da yana bir yangilikni aytdik. Nima desangizlar, ina ko'rib turganlaringizdek, papalarimiz uchun роддом a kiyadigan, роддом dan chiqqanda kiyadigan kiyimlarimizdan yangilik aytib keldik. Hammasi sifatli, baholari dim arzon. Ko'rib tursalar, ina ichida komplekti 64 ming so'mdan. Ina bunda xo'shroyi 1 yoshli qizlarimiz uchun 32 ming so'mdan. Keyin ina qaranglar, роддом da kiyizishlaringiz uchun nega xo'shroy. Xudoyim hamma farzand kutib yurgan onalarimizga farzand bergay Xudoyim. Ishining bemalol kiyib yuriydi. Buni tovari dum yumshoqqina ekan, hazzatib yotadi kichkinalarimiz. Bu eldikchalarga qaranglar, 7 ming so'mdan ekan. Bu Simba Kids magazinimiz скидка emas, скидка etib qo'yib yuboribdi. Bunday скидка hech yerda yo'q, bozorni точно o'ldiribdi og'amiz ham. Bunda mana bu. Aka, bunga qaranglar. Muslim shortik futbolkamiz, и taxyachasi ham bor. Ina, bunga qaranglar, xushroylikini. Buni bahosi 51 ming so'm ekan. Instagramda storieslaringizga qo'yib bersizlar-ku, shunda bolalaringizni oyini necha oylik bo'lgan vaqtlarida kiyizib, shunday deb rasmga tushirsangizlar, dim xo'shroy bo'lib turadi. Keyin bunda bu 32 ming so'm ekan. Multfilmni yaxshi ko'radigan farzandlarimizga olib bersak bo'ladi. Tovar, nima desam sizlarga, kelib do'konga kelib tovarni tutib ko'rsangizlar, bir yoqimli tovarlarimiz. Ina bu futbolka bilan shortikning bahosini qaranglar. O'zi ham bir yoqimli ekan, 32 ming so'mdan. Xullas, kichkina bolalarimizning vajlari hamma narsasi dim arzon bahoda qo'yibdi. Arzon deganimizda to'g'ri ko'pchilikni ensasi qotadi. Sizlarga to'g'risini ko'rsatib beramiz, to'g'risini tushuntirib beramiz. Sifatli narsani arzon qo'ysa arziydi. Sifatsiz narsani arzon bahoda aytilsa arziydi lekin. Shuning uchun sizlar ham sifat narsalarni hamyonbop narxda xarid qilib oling. Trenddagi poplin go'naklarimiz ham bor ekan. Dim qo'shayotib tikilibdi bu. Bu esa 29 ming so'm. Oy, dim mazza tikilgan. Buni bahosi 29 ming so'm. Razmerlari har xilisidan bor, yana цвет lar ham bor ekan. Ina bu go'nak ham dim xo'sh ekan. Buni bahosi 39. Bu xo'sh тройка ga qaranglar. Buni bahosi 84 ming so'mdan ekan. Keyin imondam ina bontikchi кофта yubkamiz. Buni bahosi 122 ming so'mdan ekan. Har xil razmerlaridan bor. Keyin bu go'naklar xo'shayligini qaranglar. Magazinimizda bir-biridan xo'shroq go'naklar bor ekan. Orqasindagi go'nakka qaranglar. Shuni giyizib qo'ysangizlar bolalaringizga hazat beradi. Bu 79 ming so'm, 79 ming so'm nov beradi. Hech narsa bermaydi. Lekin bizani magazinimizda shunday xo'shroq go'naklarni olib ketishlaringiz mumkin. 14 ming so'mdan 14 ming so'mdan shunday arzon futbolkalar, setkali futbolkalarimizni har xilisidan bor, razmerlari o'g'il bolalarimiz uchun topilaveradi. Magazinimizni ichida go'ynaklardan tashqari shunday o'yinchoqlar ham bor ina. O'yinchoqlarni assortimenti dim ko'p ekan. Basseynda suzish uchun bolalaringizga ballonchiklar ham bor. Oyuncaklarning assortimenti вообще ko'p ekan bu yerda. Mashinalar ham bor, velosipedlar ham bor, ходунокlar ham bor. Do'konda kutamiz. Kelaverasizlar. Simba Kids'da kelsangizda ishimda o'ynab ketasizlar. Hammangizni magazinimizda kutib qolamiz. Kelaverasizlar, скидка dan foydalanib qolinglar. Albatta Zara Uz kanalidan geldik deb aytsangizlar, yana скидка larni ham aytib beradilar. Videoni oxirigacha ko'rganlaringiz uchun rahmat. Поддержка laringiz uchun ham katta rahmat. Like bosib, meni qo'llab-quvvatlab, kommentariya yozib turganlaringiz uchun ham katta rahmat. Hammangizni kanalimda kutib qolaman. Va videoni bolalarini arzon, sifatli xarid etib kiyintiraman degan opa singillarimizni yuborib qo'yasiz.